2022 yıl 26 iyul. Hazır bir bemorimiz to'g'risida gapirib bermoqchiman. Bu tungi enurez haqida. Ma'lumki, tungi enurezi bor bemorlar doim ham, demak, o'sha videoroliklar olishga rozi bo'lmaydi. Hozir bir bemorimiz keldi. 16 yoshar qiz. Kuniga 3-4 mahal tunda bezovta bo'ladi, endi sepadi. Ve ayasını açısı boyunca davolovchi vrachi keyingi 10 yıl mobaynida unga refleks hosil bo'lishi uchun albatta shuni o'rgatasan degan ve bazı paytlarda surunkali ravishlarda bazı paytlarda ise demek o'sha esiga tushgan paytda o'rgatib kelgan va oqibatida ona bola o'rtasida demek bir-birini yomon ko'rishga chiqqan qiz ruhiy majmuaga, ya'ni kompleksga ega qizda ruhiy psixopatizatsiya, ya'ni shaxsdagi chegaradosh ruhiy buzilish kelib chiqqan, shaxsdagi xarakter o'zgarishi va qisman demak bizda pedagogik, ya'ni ta'limdan oqsash oqibatida kelib chiqqan yengil demak aqliy zaiflik rivojlangan. Va buning hammasini oqibati shu oddigina tungi enurezni davolashdagi demak kelib chiqadigan munosabatlar va muammolar deb o'ylaymiz. Endi kelgan kundan boshlab o'rgatmaslikni aytdik biz va bu bemorimizga juda yoqdi. Ana hozir o'sha 14-chi kun avvaliga kuniga 3-4 marta sip qo'yarkan bo'lsa, uyg'otilganda ham bu yerda bu narsa demak hozir takrorlanishi to'xtadi taxminan shu bir haftadan beri. Ha, bemorning ruhiyati ham ancha yaxshilandi. Shuning uchun tungi enurez bilan shu og'riyotgan, aziyat chekayotgan demak bemorlar, ayniqsa qiz bolalarni, o'g'il bolalarni ham tunda uyg'otib bo'lmaydi. Tungi enurezning turlari, uning qanday kelib chiqishi bo'yicha demak biz unga qanday klassifikatsiya qilganmiz, sinflaganmiz, qanday davolash mumkin har bir turi uchun YouTube'da videoroliklarim bor, shuni qidirib topib ko'ringlar. Chunki uni chekka turi bor, markaziy turi bor, aralash turi bor va oraliq turlari bor.